Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, eson omonmisizlar, hammangizni uyingiz tinchmi? Xudo xohlasa, yangi ish boshladik. Ko'rsatib o'tamiz, ko'raverasizlar. Yaqqan odam bir bularni подписка olib qo'yish yoddan chiqmasin. Qanaqa ketdik. Yine Xudo xohlasa, aran boshladik. Eni 5 metr, uzunasi 15 metr ana. Shu yerni beden склад etadilar hozir. Aryani bastırması, üstünü kaşlarını koyup üstünü basırıp laylab suvab beramiz, Xudo xohlasa. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat etaverasizlar. Ekranda nomerlarimizni qo'yib o'tamiz. Kelishgan holda bo'ladi hammasi. Asa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, rahmat e'tibor uchun. Ben yürümeyi Instagram paylaşayım.